Assalomu alaykum. Mana labo xizmatlari. Ramalan qarang, ramalan mana metallan o'rnini. Pollar yorug' bermaydi. Qarshi Yerqo'rg'on bozori ham yo'q, lekin bunaqa laba. Umuman yorilishi mumkin emas polda. Угольник dan bo'lgan yuk ramaga minadi прямой. Labo xizmatlari bo'lsa kelaverasizlar. Manzil Qarshi Koson yo'li, Shayxali shaharcha, eski pivo zavod oldiya. Mana girdilar добавка bilan, pasti угольник, tepa profil. Bu holati ham xuddi shunday, tepa угольник, pasti profil, tepaga ham yuk bossa bo'ladi, bagaj qo'yib bemalol. Xohlagancha, moshin ko'targuncha balonlari ko'tarsa 3 tonna yuk bosishingiz ham mumkin, javob beramiz. Mana Akmal aka ham shu yerga. Usta Akmal, usta Bayramali. Assalomu alaykum.